ko'ngilni aynituvchi. Shved olimi nega odam go'shtini yeyishni tavsiya qilmoqda? Shved olimining ilmiy sohada qilgan bayonoti tufayli ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida qizg'in bahs-munozara boshlanib ketdi. Eslatib o'tamiz, ilgariroq shvetsiyalik olim Magnus Sederlind iqlimdagi o'zgarishlarga qarshi kurash uchun odam go'shtini tanovul qilish taklifini ilgari surganligi haqida xabar bergan edik. Olim fikriga ko'ra, iqlimdagi o'zgarishlarga insoniyatning qishloq xo'jaligi sohasi, jumladan chorvachilik sohasidagi faoliyati aybdor. Shu bois o'lgan odamlarning go'shtini iste'mol qilish insoniyatni qutqargan bo'lar edi. Jahon hamjamiyati bu g'oyaga e'tibor qaratmog'i lozim, degan olim. Shved olimining bu taklifiga o'zbekistonliklar qizg'in fikr bildirmoqdalar. Xususan, kimdir bunday taklif bergan olimning go'shtini yeyish kerak oldin desa, internet foydalanuvchilarining aksariyati guruh administratoridan bunday ko'ngilni aynituvchi taklif bitilgan postni olib tashlashni qat'iy talab qilgan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Bor aka, mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlarim, tojik. Mol shumora baroy minoksidil megaminam 3-5 baroy rishan doğru girib savdo. Va shumo metonel omada yamijab girin. Interneti sobsavdo.ru